Hürmetli abonelerimiz, yeni notebookumuz Acer Inspire 3, prosesör Core i7 11. avlat, video kartası 2 qo'shimchasi Nvidia GeForce MX 330. Xotirasi 1 TB HDD, operativkasi esa DDR4 8 GB. Xohlasangiz 30 dollar evaziga SSD qo'yib, kompyuteringizni yana 10 barobar tezlashtirib berishingiz mumkin. Ekranlari Full HD. Ekran Full HD korpusu ozgina unaqa qirilgan joyi bor, shuncha noutbukimiz narxi nisbatan arzonroq. Korobkalari bor mana. Barcha kerakli portlari ishlaydi. Bir oylik garantiya, servis xizmati garantiyalarimiz bor. O'zbekiston Respublikasi bo'ylab dostavkalarimiz bepul. Marhamat, qo'ng'iroq qilib zakaz berishingiz mumkin. Uzog'i 2 kun muddat ichida qo'lingizga noutbukingizni olasiz, xudo xohlasa. Shu va shunga o'xshash noutbuklar ko'rish uchun kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.